Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hurmatli tele tomoshabin do'stlar. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Azizlar, biz onalarni e'zozlaydigan xalqmiz. Ona rozi, Xudo rozi maqoli buni isbotlab turibdi. Aytish mumkinki, ota-onaga munosabat bu milliy qadriyatlarimizning eng a'losi, eng martabalisi, eng amalisidir. Men bu gaplarni bejizga aytmayapman. Bugungi kunda bu qadriyatimiz o'rni, maqomi sal pasaygandek. Ko'pincha tirikchilik vajidan onalarimizga o'z vaqtida mehrimizni ko'rsata olmaymiz. Shu ishni qilib olsam, keyin mehribon bo'laman. Shu narsaga erishsam, keyin onamning yonida bo'laman deb o'zimizni ovutamiz. Ammo mehrni, ayniqsa ota-onaga mehrni orqaga surib bo'lmaydi. Ularga shu bugun, shu lahza bizning mehrimiz, muhabbatimiz kerak. Chunki ular farzandlar mehridan nafas olishadi. Bugungi novellamiz qahramoni ham o'z orzu istaklari deb bu qadriyatdan uzoqlashdi. Uning kundalik tashvishlari bu qadriyatning o'rnini pasaytirib qo'ydi. Uzoqlashish unga juda qimmatga, ehtimol bir umrlik vijdon azobiga aylandi. Hozir sizlar bilan birgalikda navoiylarni tomosha qilsak. Marhabat. Jonim bolam, keldingmi? Oying o'rgilsin senda qoboladan. Aynanib ketay. Yaxshi borib kelding, bu bola. Ne gizir ekanman? Oyi. Bozorga siz yaxshi ko'radigan qirmizi olma chiqibdi. Og'zingiz teksin dedim-da, ona. Ay, oning o'rgilsin, jonim bolam meni. Senda qobola bor ekanmi bu dunyoda? Rahmat, baraka top. Mana. Voy voy voy, buni qara, chiroyliligini. Kinlarini chiqara. Tog' olmasida bu. Giyohlarni o'tkir hidi bor bunda. Gullarni ham hidi bor. O'rgilib ketay senda. Omonlik, isonlik, hech ko'rmaylik yomonlik. Iloyo yanagi yilga qirmizi olmalar pishguncha hammamiz sog'-salomat shu kunlarga yetib boraylik. Oyjon. Olmalar ko'p-ku. Nega aynan shu navini yaxshi ko'rasiz? Bolaligimda otam rahmatli tog'dan har doim xurjullarida mana shu qirmizi olmadan olib kelardilar. Biz kutib o'tirardik. Shu olmani ko'rsam otam rahmatli esimga tushadi. Yoshligim esimga tushadi. Oyi, yeb ko'ring. Xo'p, yeyman, yeyman, yeyman. Qani, endi yeb ko'raman-da buni. Hidini qara buni. Umringdan baraka top. Osh bo'lsin, oyi.
Mazza. Oye, yeng yeng, atayin sizge deb oldim. Voy bolam, qo'yarmidim buni hali pichoq bilan. Oldingi tishlar qayerda? Salga tushim qamashadigan bo'lib qolgan. Menga qara bolam, shu kunlarda ishing ko'payib ketdimi deyman-da. Ko'zlaring ham kirtayib qopti. Charchayapsanmi bolam? Ha, oye. Oyni oxiri. Hisob-kitoblar ko'payib ketgan. Biroz toliqdim. Agar ishdan tashqari biror bir biznesim bo'lganda, oyligim chiqishini kutib o'tirmay, o'sha biznes bilan shug'ullanardim. Hech bo'lmaganda, Salohiddinga o'xshab biror chet davlatga ketgan bo'lardim. Ha, bolama. Yaratgan har bir bandasini rizqini o'lchab qo'ygan. Bandasi undan ortig'ini ololmaydi. Nima? Birovdan kammisan, qara bolam? O'tirishingni qara. Risoladagidek yashayapmiz-ku, bolam. Oiling bor, ish joying bor. Farzanding bor, xotining bor, ishing bor. Ha, bundan ortiq yana nima kerak? Shu sinfdoshim Salohiddin juda omadli yigit ekanda. Maktabda uy vazifasini mendan ko'chiradigan yigit? Ha. Bugun katta bir korxonani ish boshqaruvchisi-da. Shunaqa bo'ladi-da, o'zi shunaqa bo'ladi. Mayli, omadini bersin. Ha, xudo xolasa sizni ham omadingiz kelar. Hali katta joylarga, katta korxonalarga boshliq bo'lasan, xo'jayin bo'lasan, jonim bola. Oyi, ko'nglimni ko'tarib turadigan yaxshi yapsiz borsiz. Ay, jonim bolam, erka toyim meni, mehribonim meni. Menga sen borsan bola. Sen borsan, men bu dunyoda yashayapman. Bu tushumlar ro'yxati. Karim Zufarovich tayyorlar. Ertagacha tayyorlab qo'yarkansiz. Yaxshimisan, Davron? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Ha, rahmat. Ishing tugadimi? Ha, ozgina ishim bor. Ha, gaplasha olasanmi? Ha, ha, gapiraver. Xo'sh, senga bir taklif bilan qo'ng'iroq qilayotgandim. Amerikaga kelsang, shu yerda birga ishlasak, daromadi yomon emas. Yaxshi. Zo'r taklif ekan-a, dadasi? Ha. O'zimga ham juda ma'qul bo'ldi. Dadasi, bunaqa taklifni hammaga ham beravermaydi. Bu omad. Bu imkoniyatdan foydalanib qolish kerak. Men ham shuni aytaman-da. Ana endi orzularimiz ham ushaladigan bo'ldi. Lekin Salohiddin ham anoyilardan emas. Mendan qanaqadir haligi manfaat borki, o'zini yoniga ishga chaqiryapti. Yo'q. U sizni yaxshi mutaxassis ekanligingizni juda ham yaxshi biladi. Mayli. Nima bo'lsa ham, juda ham yaxshi taklif bo'pti. Menga qara. Bu xush xabarni oyimga aytaychi, nima derkanlar? Ha, mayli. Ha, qurib ketgur. Ha, shoshmay tur. Ana. Oye. Ha. Ha, shuni keliningizga aytsangiz, o'zi tikib qo'yadi-ku. Ayyo, bolam. Yosh o'tgan sayin bolam ko'z xiralasharkanda. Shu tavba qildim. Shuni ham o'tkaz olmadim, ha? Qancha qiynaldim, lekin o'tkazdim. Oye. Ha. Sizga bir yaxshi yangilik. Yo'q, ey. Ota bo'lasanmi? Tavba qildim. Nega kulasan? Ey, oyijon, ey. Nimalar topib gapirasiz? Ha, nima? Ota bo'lsang yomonmi? Xullas, oyi.
Şu deseyiz, çetel firmasından iş çıktı. Sınırdaşım Salahuddin qo'ng'iroq qildi. O'zi ishlayotgan firmada hisobchi kerak ekan. Daromadi ham yaxshi ekan. Endi bolajonim, shu yerda ham topish tutishing yomon emas. Chet elda nima qilasan? Ham ish, ham sayohat degandim-da ona. Bilasiz-ku, bolaligimdan chet elga borib o'qishni, ishlashni orzu qilardim. Ha, bolaman. Sen yonimda bo'lsang ko'nglim xotirjam. Qo'y shu chet elingni. Shu yerda ham binoyidek ishlab turibsan-ku. Issiq o'rningni sovutib nima qilasan, bola? Siz nima deysiz, shuda ona? Oning o'rgilsin. O'zi qachon men aytganim bo'lgan? Yo'q, endi unaqa demang. Bo'lsa, hali ham yosh bola-da, yoningizda olib o'tirsangiz. Jon bola, seni ko'zim qiymaydi hech qayerga. Opa. Balki oyimni siz ko'ndirasiz. Voy. Men qanaqa ko'ndiraman? Siz oyimning yonlariga ko'chib, vaqtincha yashab tursangiz, ketishimga ruxsat berarmidilar deyman-da. Menimcha oyim uyda yolg'iz qolishdan cho'chib, meni ketishimga ruxsat bermayaptilar. Ukajon, mendan umid qilma. Pochang meni ham yoniga chaqiryapti. Shu oyning oxirida jiyanining o'qishi tugashi bilan biz ketamiz. Shu men ham shu taklifdan foydalanib, chet elda ham malaka oshirib, ham ozroq daromad qilib kelsam degandim-da. Bo'pti, xotiningni tashlab ket. Oyingga qarab tursin. Nima qilasan o'zingga ergashtirib uni? Opa, u mendan oldin ketishga shaylanib turibdi-ku. Ukajon, pochangning yoniga ketmaganimda oyimni uyga olib kelib, o'zim jon-jon deb qarab o'tirardim. Ammo iloji yo'q-da. Biletlar ham olingan. Shu oyning oxirida ketamiz. Jiyaning o'qishini bitirishini kutib o'tiribman, deyapman-ku senga. Oyjon, mana. Voy, bola, o'zingizga ovqat suzmadingizmi? O'g'lingizni kutyapman. Ular bilan birga yeymiz. Oyjon, nega bizni ketishimizga ruxsat bermayapsiz? Oyingiz o'rgilsin sizdan. Qaysi ona o'zini bolasini uzoqqa ketishini xohlaydi? Biz axir uzoq vaqtga ketmayapmiz-ku. Atiga 2 yilga ketyapmiz xolos. Ana. Opamlar sizdan xabar olib turadilar. Chiqqan qiz chig'iriqdan nari. Uni ham uyi boshqa, oilasi boshqa. Eri ruxsat bersa keladi, bo'lmasa yo'q. To'g'ri. Ana, o'g'lingiz ham keldilar. Assalomu alaykum, dadasi. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, bola. Ovqat suzaymi? Qornim to'q. Ha, yaxshimisan o'rtoq? Ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat, ishlarim zo'r. Yana bir loyiha ustida ishlayapmiz. Zo'r-ku. Ha, omadingni bersin. Ha, o'zing qachon yo'lga chiqasan? Kelasanmi o'zing? Kelish niyating bormi? Ha, onamni bilasan-ku. Meni hali ham yosh boladek ko'rib, oldida olib o'tirgisi keladi. Nuqul bir ish qilaman desam,
yo'limni to'sadilar. Ha, shunaqa degan. Mabodo yo'lga chiqsang, xabar berib qo'ygin demoqchi edim. O'zim kutib olaman. Xo'p, xo'p, mayli. Bo'pti. Salohiddin o'rtog'ingizmi? Ha. Qachon yo'lga chiqasizlar, deyapti. Menga uni buni bahona qilmang. Vaqtida olib keling, kechiktirmang. Mayli. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanaqasiz, yaxshimisiz? Kimdir asabingizni buzdimi deyman? Ha, bittasi. Ozroq berari bor edi. Shunga o'zing yaxshimisan? Ha, bu erimga chetdan ish chiqdi, ketamiz deyotganday qilayotgandilaring. Nima bo'ldi? Bormaydigan bo'ldinglarmi? Ketmoqchi edik. Qaynonam umuman ruxsat bermayaptilar. Nima emish? Uyda yolg'iz qolarmishlar. Suppayib o'tirarmishlar aytishlari bo'yicha. Qaraganda oyjoni bor yermidi. Undan ko'ra boringlar, ishlab kelinglar desin. Rozi bo'lmayaptilar. Shunaqa deyaptimi? Ha, unda enagalikka bironta tayinli ayol topinglar. Hozir ko'pchilik ota-onasiga qarab turishga enaga yollashyapti. Bironta qarindoshingizlardan u bu kim yo'qmi? Bor, lekin bo'lsa ham uzoqda-da. Kelib, qarab ketishga sharoiti yo'q ularni ham. Ammo er-xotin ilojini qilib birga ketsalaring yaxshi bo'lardi. Aytishlaricha, bu yoqda topgan pullaringni ikki qissa u yoqda topsalaring bo'lar ekan. Men ham shuni aytayapman-da. 2-3 yil ishlab kelsak, ko'proq daromad bilan qaytib kelardik. Ana keyin ketaman degan gapni aytmasdik. Oyjon rozi bo'lmaydilar. Agar ma'qul kelsa, yana bitta yo'li bor. Rozi bo'lsanglar-da, albatta. Qanaqa? Yo'q. Onam bunga aslo rozi bo'lmaydi. Unda onangizni etagida mahkam ushlab, yosh bolaga o'xshab yuravering. Siz tengilar allaqachon o'z o'rnini topib bo'lishdi. Siz hali ham yuribsiz. Boy va cho'rtoqlaringiz oldida boshingizni egib yuravering. Ey ovozingni o'chir. Nima? Chet elga bormasam osmon uzilib yerga tusharmidi? Tavba. Ey, buncha sen yopishib olding-a? O'z bolasiga ham yaxshilikni ravo ko'rmaydigan onani birinchi marta ko'rishim. Men ham ba'zida onamni tushunmayman. Mustaqil bir ish qilay desam, doim yo'limni to'sadilar. Agar oyog'im yekishan bo'lmaganlarda, hozir bugun Mustafa'nın mashg'uloti bormi? Bor. Lekin to'lov qilish kerak. Ana, uydagi puldan berib yubora qol. Uni ro'zg'orga ishlatib bo'ldi. O'g'lim. Juda chet elga borging kelayotgan bo'lsa, mayli. Ruxsat. Bora qolinglar. Oyi? To'g'ri bola. Bunaqa imkoniyat boshqa bo'lmasligi mumkin. Oye, ammo rozi bo'lganimda xo'p desangchi, bo'lmasa aynib qolishim mumkin. Oye, biz ko'pga emas, uzog'i bilan 2-3 yilga borib kelamiz, to'g'rimi? Ha, qaytib kelamiz 2-3 yilda. Oyjon,
Agar zerikib qolsangiz, siz ham borasiz. Telefonda tez-tez gaplashib turamiz. Video aloqa degan narsalar bor hozir. O'shanda gaplashib turamiz. Ha, Amerikaga borganingizda Amerikadan dugonalar topib beramiz. Mazza qilib suhbatlashasiz, ha? Oy, biz borib joylashib olaylik. Keyin 1-2 oy ichida sizni ham olib ketamiz. Mabodo ketma desiz ketmayman oyi. Bir yil uzoq muddat emas-ku oyi. Menga qara, ko'p kiyim olmaymiz. Kerakli kiyimlarni olamiz-da, ketamiz. Birinchi chipta olish kerak. Chipta tayyor. Ortiqcha kiyim olmaymiz, to'g'ri aytasiz. Kerak bo'lsa o'sha yerdan olaveramiz. Keyin ish joylarimizni tayin qilib qo'yish kerak. Ishga joylashib, bir ikki oshlaganimizdan keyin sohil bo'yidan ijaraga bitta uy olamiz-da. Ha, sohil bo'yida mazza qilamiz. Yuring. Xo'sh. Bu ishni sizga ishonmaganimdan qilmadim. Qolaversa, endi bunaqa oldi-berdi ishlarni qonuniy bo'lgani yaxshi-da. Issiq sovug'ini ko'p yeganim uchun shunaqa ehtiyotkor bo'lib qolganman, uka. Ko'nglingizga olmaysiz. Nega unaqa deysiz? Aksincha, yordam berayotganingiz uchun sizga rahmat. O'zi Shoiraxon bilan ozgina qarindoshchilik joyimiz bor. Bo'lmasa, uy olaman deb yig'ib qo'ygan pulim edi, uka. Opa, xudo xohlasa, uzog'i bilan bir yilda qarzlarni foiz bilan qaytaraman. Shu. Faqat kelishganimizdek bu yog'iga ko'nglingizni to'q qiling. Onangizga o'zim qarab turaman. Bu yog'idan sira xavotir olmang, uka. Ey rahmat. Boringizga shukr. Rahmat. Qani ketdik. Jamil opa. Oy. Yaxshimisiz? Tuzuk bo'lib qoldingizmi? Keling, xushnajon. Ozgina mastava qilgandim. Oy, og'ri bo'ldi. O'shani olib chiqdim. Yaxshimisiz? Sog'omonmisiz? Tuzalib qoldingizmi? Boringizga. Ishmalaringiz tushdimi? Ha, tushdi. Xudoga shukr. Dorilaringizni ichyapsizmi? Ichyapman, rahmat. Haligi sizga mastava qilgandim. Keling, o'rningizdan turing. Ozgina ichib oling. Turing. Qani keling. O'zimni chirib qo'yay. Yo'q, sizni ovora qilaman. Ay, sizni ham ovora qildim-da. Voy, ovorasi bormi? Aylanib ketay sizdan. Keling. Qani, bir qoshiq ichingchi. Yana bir qoshiq. Keling. Rahmat. Ishtahangiz yo'qmi? Ishtahangiz yo'q. Mayli, hozirroq ichamsiz. Davron janam. Haligi rayhonli mastavani shunaqa yaxshi ko'rardiki, bolam. Voy, o'rgilsin. Voy, o'zingiz ham mastavani juda ham shirin qilardingiz-da. Opa, menga qarang, rangingiz juda ham oqarib-roq turibdi-da. Davron jonga qo'ng'iroq qilamizmi? Voy. Yo'q. Uni xavotirga qo'ymaylik. Ozgina, ozroq shamolladim. O'tib ketadi. Xabar oladigan yaqin yo'l bo'lsa ham mayli edi. Uzoqdagi odamni xavotirga qo'ymaylik. Mayli, vaqtida dorilaringizni iching. Agar biron narsa kerak bo'lsa menga qo'ng'iroq qiling. Xo'p, bir pasta olib chiqaman. Xo'p, rahmat. Uyga chiqay, ozgina uy ishlarimni qilay. Kechga tomon yana xabar olaman. Kechki ovqatga unnayman. Farzandlaringiz rohatini ko'ring, Sanobarxon. Hali yana kechroq chiqaman, xo'pmi? Sog' bo'ling. Ishtaham yo'q demasdan, mana bundan ichib oling-da, opa. Xo'p, rahmat. Xo'p, yaxshi qoling.
Sog'ayib keting. Yana chiqaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshimisan. Tuzuvmisiz? Xayrini so'msan? Ha, menman. Shu kunlarda ko'zim xiralashib qoldi bolam. Ko'pchilikni taniy olmayapman. Seni ham uzoqdan tanimadim-da. Zerikmay o'tiribsizmi, xola? Xudoga shukr. Hayhotday uy meni yutib yuborganday bo'ladi. Shunga hovliga chiqib o'tiribman-da, bola. Ha, boya keliniz qo'ng'iroq qilgandi. Erimni ishlari yurishib, yana 3-4 yil qolib ketsak kerak degandi. Shuni aytgani kelgandim, xola. Voy rostana. Voy aylanay sendan yangi xabarlaring uchun yana 3-4 oydan keyin qaytib kelar ekanmi? Xola, 3-4 yil qolib ketaman deyapti. Voy. Kuzum, kuzum xiralashgani yetmaganday yana quloqim eshitmayaptimi nima balo? Ha, shunga endi men sizni xolingizdan ortiq xabar ola olmayman. Shu bir hafta ichida ketmoqchiman, xola. Ha. Shunga hovlini sotuvga qo'ydim. Ha. Uylarni sotib ketyapsizlarmi? Ikkalasini ham sotuvga qo'ydim. Bu uyni ham, o'zimnikini ham. Oy, meni hovlimni nega sen sotasan? To'g'ri, o'g'lingiz kelgunicha sizga qarab turaman degandim. Lekin hozir vaziyat o'zgardi, xola. Obbo, seni tushunmaganimni qara. Ha, o'g'lingiz kelguncha biz bilan yashab turing demoqchimisan? Rahmat bolam, rahmat. Xavotir olma, xavotir olma. O'g'lim kelguncha bir amallab mana shu hovlida yashab turaman. Mayli, ketsanglar, ketaveringlar. Xola, siz tushunmayapsizmi? Yo, o'zingizni tushunmaganlikka olyapsizmi? Sizga yana bir marta tushuntiraman. Ha. O'g'lingiz xorijga ketayotganda hovlingizni garovga qo'yib, mendan qarzga pul olgan. Bir yil ham bo'ldiki, mana qaytarmadi. Endi mana shu hovlini sotuvga qo'yib, pulimni undirmoqchiman. O'g'lingizni bundan xabari bor. Endi tushundingizmi? Bu nima degani? O'g'lim o'z ota uyini sotib, esini yemagandir? Oy, obbo. Mana o'g'lingiz yozib bergan o'z qo'llari bilan tilxat. Endi ham ishonmaysizmi? Ushla. O'g'limni yo'qligidan foydalanib, uyimni tortib olmoqchimisan? A? Bor ket bu yerdan. Boshqa qadamingni bosma. Xabarim olma mendan. Oy, tovba. Siz o'z uyimdan haydayapsizmi? O'z hovlimdan, a? Bor ket, ket, ket. Ey, sizga 2 kun muhlat. Hovlini bo'shatib qo'ying. Qayerga borasiz? Nima qilasiz? Bu yog'i sizning ishingiz. Gap tamom, vassalom. Menga qarang, onangizga boshqa qaramayman. Nima qilsalaring qilinglar. Uyimni bo'shatib qo'ysin. Iltimos opa. Yana ozgina sabr qiling. 3-4 oy turib tursinlar. Bo'lmaydi. Uyni sotuvga qo'yganman. Yonimga chaqiray desam, havosiga o'rgana olmaydilarmi deb qo'rqaman. Undan keyin yoshlari ham katta. Yo'lga yaraydilarmi, yo'qmi? Xo'p, men nima qilay?
Meni ham boshim qotib qoldi. Opa, nima maslahat berasiz? Nima qilsak ekan? Maslahatim, hokimiyat va mahalla bilan gaplashib, bu yog'ini o'zingiz tushungandirsiz. Tushundim. Lekin onam nima derkanlar? Menimcha, sizga bundan boshqa yo'l yo'q. Bu gapingiz ham to'g'ri. Mayli, xotiningizni hurmati. Yaxshiligimni oxirigacha yetkazib qo'yay. Rahmat opa. O'zingiz bir amallang. Xarajatini bersangiz, ertaga ishga kirishaman. Mayli, xarajat 1000 yetadimi? Qanaqa 1000? Qancha? 2000 bersangiz bajaraman. Opa, hozir uncha pul yo'q. Javobini aytarsiz? Mayli. Faqat bugundan kechikmang. Xo'p. Bo'pti. Aloqaga chiqaman. Assalomu alaykum. Zerikmasdan o'tiribsizmi? Ha, valaykum assalom. Keling, keling. Keling. Opajon, bu nimasi? Ha, siz ham mana bu tengqurlaringizga o'xshab, bunda hovliga chiqing. Odamlar bilan suhbatlashib o'tiring. Odam taftini odam oladi-yu, opajon. Bunaqada sog'ligingiz yomonlashib qoladi-ku. Yolg'iz o'zingiz xonada qamalib o'tirishingiz nimasi? Ko'zim. Ko'zim biroz xiralashyapti. Shunga opajon. Hozir men keltirgan xabarni eshitsangiz, ko'zingiz nurga to'ladi. Qanaqa xabar? Mana shu oyning oxirida Xumsonga
sanatoriyaga borasizlar. Ro'yxatda siz ham borsiz. Rahmat. Rahmat. Menam sizlarni sog'indim. Xo'p. Mayli, xo'p. Xo'p bo'ladi. Iya. Hali ham tayyormasmisan? Bo'la qol. Opalarim bilan pochchalarim uydagilar mehmonga kelishayotgan ekan. Xab bir yoqqa boryatuvdik. Ertaga kelinglar desang nima bo'ladi? Ayta olmadim. Allaqachon yo'lga chiqib bo'lishibdi. Mayli. Sen mehmonlarga tayyorgarliging ko'r. Men borib o'zim olib kelaman. Dadasi, shu ishni ertaga qilaylik. Men ham siz bilan birga borib kelardim. Mehmonlarni kuzatib olaylik. Keyin oyijonni birga borib olib kelamiz. Ustiga ustak, bugun kun ham rosa issiq. Yo'lda qiynalib qoladilarmi deyman-da. To'g'ri aytasan. Bugun kun juda qizdiradiganga o'xshaydi. New York'ni salqin havosiga o'rganib qopman. Negadir kelganimdan beri boshim og'riyapti. Mayli. Ertaga bo'lsa, ertaga olib kela qolamiz. Lekin ertaga ertalab salqinda olib kelamiz. Ha, ertaga ertalab salqinda olib kelamiz. Xo'p. Unda men mehmonlarga tayyorgarlik ko'ra beray. Mayli, mayli. Oy. Opajon. Hozir o'g'lingiz kelsa, sizni ko'rib tanimay qoladi. Biram chiroyli bo'lib ketgansiz, biram ochilib ketgansiz. Mana ko'ylaklaringizni qarang. Biram yarashgan, rangi ham chiroyli ekan. Voy, buni o'g'lim olib bergan. Shuning uchun ham yarashadi. Voy. O'g'limga meni shu yerdaligimni aytgan bo'lsangiz, aeroportdan to'g'ri bu yerga yugurib kelayotgandir bolam. Tezroq kela qolsin, bolaginam. Jon bolam, kela qol. Kep qoladi, kep qoladi. Onang o'rgilsin, bolajonim. Dadasi, mashinani kaliti. Siz hayday qoling. Yaxshi. Alo. Eshitaman. Ha, ha. Chet elda malaka oshirib kelganman. Bu sohada tajribam ancha katta. Xo'p bo'ladi. Tinchlikmi, dadasi? Chet el korxonasidan qo'ng'iroq qilishyapti. Xo'sh. Soat 15:00 ga yetib borishim kerak ekan. Voy. Endi nima qilamiz? Soat necha bo'ldi? 2. Opajon, joyingizga kirib, biroz damingizni ololing. Toliqib qolasiz. Rahmat. Yo'q. Quyosh botdimi deyman. Ko'z oldim qorong'ilashdi. Ha, botdi. Botdi. Rahmat singlim. Damingizni olavering. Opa, biror narsa kerakmi? Yo'q. Hech narsa kerak emas. Mayli.
Yaxşı da Molly. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Juda charchadim. Smith Johnson bilan bir yo'la ish rejalarini ham kelishib oldik. Yaxshi, ishlaringiz bitgan bo'lsa bo'ldi. Ha, ovqatlanasizmi? Muzdek sharbating bo'lsa ber. Xo'p. Ichaman, yotaman. Juda charchadim. Hozir. Mana. Assalomu alaykum. Opajon. Qarang kim keldi? Ha, ozgina aras qilyaptilar. Mayli. Men sizlarni xol qoldiray. Onajon. Men keldim ona. Bozorga siz yaxshi ko'rgan qirmizi olma chiqibdi. Og'zingiz teksin dedim. Omonlik. Esonlik deb duo qilib yeysiz dedim ona. Onajon. Bilaman. Ko'nglingizni ranjitdim ona. Meni kechiring. Mana azizlarim, bo'lgan voqea shu. Davron o'zining orzu havaslari deb onasidan butunlay ayrilganini juda kech angladi. U mehrini ko'rsatish uchun tayyor bo'lganda, to'g'rirog'i o'zini tayyor hisoblaganda onasining joni uzilgandi. Bekorga xalqimiz orasida ota-ona g'animatdan ko'ra 100 karra g'animat degan gap yurmaydi. Ota-onaning g'animatligini har bir nafasda his qilib turish bizning burchimiz. Bu burchni unutganlarning boshiga davronning boshiga tushgan kunlar albatta tushadi.
biz bu novellani kimlergedir nasihat qilish uchun tayyorlamadik. Bizning niyatimiz ham ota-onaning g'animat ekanligin yana bir eslatib qo'yish edi. Eslatish barobarinda yana bir karra ota-onani e'zozlash qadriyatlarimizni esga solish edi. O'ylaymizki, biz niyatimizga yetdik. Shu bilan bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.